Bizni Koreyada antropologiya darslarimizda kufr bor, odam maymundan tuzilgan, evolyutsiya nazariyasi bor deb aytishadi. Men ularga qo'shilmayman, ammo qarshiligimni ko'rsatolmayman. Mulla Ali Qori aytishganki, kimdir kufrni eshitib qaytarmasa, kofir bo'ladi. Men kofirman deb. Astagfirullah. Qaytarmasa degani o'sha qalbingizda inkor qilmasangiz, eng zaif nuqta shu. Payg'ambar alayhissalotu vasallam aytdilarki, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi. Wa illam yastati' fa bilisanihi. Wa illam yastati' fa biqalbihi wa zalika da'ful iman dedilar. Kim bir munkarni ko'rsa, qo'li bilan qaytarsin. Munkar degani noto'g'ri narsani. Agar qo'li bilan qaytarishga kuchi yetmasa, tili bilan qaytarsin. Agar tili bilan qaytarishga ham kuchi yetmasa, qalbi bilan inkor qilsin. Ya'ni qalbingiz bilan inkor qilib turibsiz-ku siz, to'g'rimi? Ha. Unga ha, to'ppa to'g'ri, evolyutsion nazariya biz maymunni bolasimiz deb unga ergashmayapsiz. Qalbingiz uni tasdiqlamayapti, to'g'rimi? Ha. Demak, sizda iymon bor. Faqat zaif iymon deydi buni. Zaif iymon bo'lsa ham bor. Hammadan kuchli iymon talab qilib bo'lmaydi. Chunki bu ummatni ichida Ammor ibn Yosirga o'xshagan, qiyinchilikka chidamasdan tilida kufr kalimasini aytib olgan sahobalar bor. Bu ummatni ichida bo'yniga, ko'ksiga qattiq toshni bostirib qo'ysa ham Ahad, Ahad degan bilollar ham bor. Bu ummat shunaqa barakotli ummat. Hammaga o'ziga munosib bo'lgan vazifa yuklanadi. Alloh taolo Qur'oni Karimda la yukallifullohu nafsan illa usaha. Bir nafsga biz u ko'tara olmaydigan yukni taklif qilmaymiz deydi. Bu taklifni hammasi biz ko'tara oladigan takliflar. Ko'taradigan yukimizga rozi bo'lishimiz kerak. Ko'tara olmaydigan yukni bo'ynimizga ololmasligimiz kerak. Demak, siz uni qalbingizda inkor qilib turibsizmi? Iymoningiz borligiga dalil shu.